sportdagi yutuq va muvaffaqiyatlarimiz mustahkamlanib faxr iftixorimiz yuksalib boryapti xabaringiz bor qit'amizning 45 beshta -də davlatidan o'n bir ming nafar sportchi ishtirok etgan osiyo o'yinlarida milliy terma jamoamiz a'zolari o'zlarining beqiyos mahorati g'ayrat va matonatini g'alabaga bo'lgan yuksak intilish va irodasini namoyon qildi o'zbekiston delegatsiyasi yigirma ikkita oltin o'n sakkizta kumush hamda o'ttiz bitta bronza medali bilan beshinchi o'rinni qo'lga kiritdi albatta bu muvaffaqiyat yurtimiz sporti tarixida yana bir yorqin sahifa sifatida e'tirof etilmoqda davlatimiz rahbari nodir iste'dodi yuksak mahorati va kuchli qobiliyat egalariga yetakchilar safida bo'lgan g'oliblarga ularning ota onalari ustoz murabbiylariga tabrik yo'lladi xitoy xalq respublikasida bo'lib o'tgan o'n to'qqizinchi yozgi osiyo o'yinlarida ishtirok etgan o'zbekiston sport delegatsiyasi a'zolariga hurmatli sportchi <laughs> va murabbiylar qadrli farzandlarim avvalo xitoyning xanjou shahrida o'tkazilgan 19 to'qqizinchi yozgi osiyo o'yinlarida munosib ishtirok etib yuksak natijalarni qo'lga kiritganingiz bilan siz azizlarni sizlarning timsolingizda butun xalqimizni chin qalbimdan samimiy muborakbot etaman sizlarning jonajon o'zbekistonimiz sharafini himoya qilish yo'lida keskin kurash olib borib ulkan yutuqlarga erishganingiz hech shubhasiz barchamizni ko'p millatli xalqimizni cheksiz quvontirdi bepoyon qit'amiz miqyosida har 4 yilda bir marta o'tkaziladigan ushbu nufuzli sport anjumanida yurtdoshlarimiz sizlarning har bir chiqishingizni ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlar orqali katta qiziqish va hayajon bilan kuzatib bordi butun o'zbekiston ahli sizlarni qo'llab quvvatlab yaratgandan omad va zafarlar tiladi osiyo qit'asining 45 ta davlatidan 11 ming nafar sportchi ishtirok etgan bu musobaqalarda milliy terma jamoamiz a'zolari o'zlarining beqiyos mahorati g'ayrat va matonatini g'alabaga bo'lgan yuksak intilish va irodasini namoyon etib 22 ta oltin o'n sakkizta kumush va o'ttiz bitta bronza medalini qo'lga kiritganlari har qanday taqsinga sazovordir oltin medallar o'ttiz bir nafar sportchimiz tomonidan qo'lga kiritilgan bo'lsa ularning teng yarmi qizlarimiz hissasiga to'g'ri kelganini alohida mamnuniyat bilan ta'kidlashni o'rinli deb bilaman bir yuz o'ttiz ikki nafar vakilimiz jami yetmish bitta medalni qo'lga kiritib o'tgan osiyo o'yinlariga nisbatan rekord natijani qayd etganlari ham barchamizni quvontiradi ayniqsa g'ayrat shijoatli o'g'il qizlarimiz xitoy taypiy bahrayn shimoliy koreya gonkong eron indoneziya qozog'iston qatar singapur malayziya vyetnam quvayt kabi -kab sport sohasida rivojlangan davlatlarni ortda qoldirib umumjamoa hisobida xitoy xalq respublikasi yaponiya janubiy koreya va hindistondan keyin faxrli 5 o'rinni egallaganliklari o'zbekiston sporti tarixida yana bir yorqin sahifa ochdi desak haqiqatni aytgan bo'lamiz bo'lib o'tgan qizg'in bellashuvlarda yurtimiz sharafini munosib himoya qilgan bahodir jalolov jalgasbay Berdimuratov, ulug'bek rashidov hasanboy do'stmatov abdumalik xalakov diyora keldiyorova taxmina ikromova sevinch rahimova vilana Savadyan, evelina atalyans sharifa davronova safina sadullayeva muzaffar to'raboyev olga Zabelinskaya, shohmurod xolmurodov nurislom to'xtasin o'g'li umid esonov Artyom shturbabin hilola ortiqboyeva

nodir iste'dodi mahorati va qobiliyatiga barcha sport muxlislari yana bir bor tan berdi o'zbek qilichbozlik sportining iftixoriga aylangan Zainab dayibekova sablya jamoa dasturida osiyo qit'asida tengsizligini anvar klivleyev esa slalomda eshkak eshish bellashuvida aksariyat raqiblaridan kuchli ekanini amalda namoyon etdilar ayni vaqtda navqiron farzandlarimiz kurash dzyudo boks yengil atletika badiiy gimnastika bo'yicha tengsiz taekvondo velosport og'ir atletika futbol musobaqalarida esa yetakchilar safida ekanlarini amalda isbotladilar osiyo o'yinlarida erishilgan bunday yutuqlar biz uchun ulkan ahamiyatga ega bo'lib sizlar shu tariqa milliy sport maktabimizning shon shuhratini o'zbekiston yoshlarining qanday buyuk ishlarga qodir ekanini jahonga namoyon etdingiz o'z navbatida ikki ming yigirma to'rtinchi yil parijda bo'lib o'tadigan o'ttiz uchinchi olimpiya o'yinlarida ham yuksak cho'qqilarni zabt etishingizga ishonaman hech shubhasiz sizlarning yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarib yuqori o'rinlarni egallaganingiz mamlakatimizda sog'lom va barkamol vatanparvar yosh avlodni yangi o'zbekiston bunyodkorlarini voyaga yetkazish jismoniy tarbiya va sport sohasini rivojlantirish maqsadida olib borayotgan keng ko'lamli islohotlarimizning yana bir amaliy natijasi sifatida barchamizga g'urur va iftixor bag'ishlaydi millionlab tengdoshlaringiz uchun o'rnak va namuna bo'lib xizmat qiladi fursatdan foydalanib sizlar kabi salohiyatli irodasi mustahkam el yurtga sadoqatli yoshlarni tarbiyalab kamolga yetkazgan mehribon ota onalaringizga sizlar bilan yonma yon turib yuksak cho'qqilarni zabt etishingizga munosib hissa qo'shgan mohir va jonkuyar ustoz murabbiylaringizga o'z nomimdan xalqimiz nomidan chin dildan tashakkur izhor etaman yirik xalqaro sport bellashuvi osiyo o'yinlarida qo'lga kiritgan tarixiy natijalaringiz bilan sizlarni yana bir bor samimiy qutlab barchangizga sihat salomatlik kelgusi faoliyatingizda yangi yangi zafarlar oilalaringizga baxtu saodat tilayman doimo baxtingiz va omadingizni bersin aziz farzandlarim shavkat mirziyoyev o'zbekiston respublikasi prezidenti